Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Old Poyezd lideri Alibayev. Bugungi videomizda tojikistonlik akalar bilan 1 marta 24, 1 marta 416 клан клан o'ynab ko'rdik. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, подписка bosish esdan chiqmasin. Ayirma yurt jamolidan, tarixim buyuk. Allohim, o'zingga ming shukur, din islom buyuk. Allohim, o'zingga ming shukur. Qo'lingda ketmon turgan paytda ajdodim edi samolar olimi. O'tmishingga birozroq nazar sol, qalbi qora, ey dunyo zolimi. O'tib ketdi qancha sarkardalar, qalqon bo'ldi tulpor orasidan tog'lar ham. Boshdan oyoq bildi.